Kuni kecha Jarqo'rg'on tumanida mahallabay ishlash, hokim yordamchilari faoliyatini samarali tashkil etish va bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida mahalla drayveri sohasi bo'yicha ishlarni amalga oshirish mavzusida amaliy seminar bo'lib o'tdi. Viloyat hokimligi mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligining hududiy boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan tadbirda ishtirokchilarga tumandagi Avlod mahallasining drayver sohalari namuna sifatida ko'rsatilib, bu bo'yicha tushuntirishlar berildi. 4 2000 dona ko'cha ekamiz. Uni agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish uchun men ham o't olamiz, ko'cha oziqlantirish, boshqa xarajatlar hisoblaganimizda 7.5 million so'm bo'ladi 4 uchun. Endi tayyor mahsulotimiz qancha chiqadi? Birinchi ekilayotgan mahsulotda 4 tonna mahsulot chiqadi. 4000 kg. Endi 1 kg boshlanish narxini o'rtacha hisob kitob qilganimizda 15 ming so'mda oldik. Boshlanish 25 ming so'm bo'lishi mumkin. 20 ming oxiri 10 ming so'm. Biz hozir o'rtacha 15 ming so'mni oldik. Demak, 4 sotikdan 4 tonna mahsulot chiqqanda jami 4 sotikimiz daromad 60 million so'm bo'ladi. 60 million so'mni xarajat olib tashlasak, demak 52.5 million so'm 4 sotikda birinchi hosil olish uchun ekiladigan hisob kitobimiz shuncha bo'ladi. Ikkinchi hosil uchun nima qilamiz? İkinci fasıl için birinci bulgar kalamper ektik. İkinci bulgar kalamper kol bulganımızdan ki joyiga onu bodring ekamiz. Bodringni ham 4 sotik shunday hisob kitob qilamiz. Endi uni ko'cha boshqa oziqlantirish uchun xarajatimiz sal kamroq bo'ladi. Xarajatimiz kamroq bo'ladi, demak, bu yerda 4 millionga xarajat bo'ladi. 1000 dona ko'cha ekamiz. Tayyor hosilimiz 3 tonna bodring chiqadi. 3 tonna bodringimizni o'rtacha boshlanish narxi ham tepani o'rtacha hisoblaganimizda 6000 so'mdan hisoblanadi. Jami daromadimiz 18 million so'm bo'ladi. Bu yerda xarajatlar olib tashlaganimizda 12.5 million so'm bizda sof foydamiz bo'ladi. Endi ikkita hosilni umumlashtirib 1 yilda oladigan daromadimiz, demak 4 sotikdan jami daromadimiz 78 million so'm bo'ladi. Xarajatlar olib tashlasak 66 million 700 ming so'm pul bo'ladi. Bu degani bitta xonadon uchun 4 sotik deb ketsaksa 66 million so'm degan bu daromad bo'ladi. Jarqo'rg'on tumanining Avlod mahallasi ko'chatchilik va issiqxonachilikka ixtisoslashganligi bilan nafaqat viloyatda balki respublikada ham mashhurdir. Hududda asosan bulg'or qalampiri va turli xildagi karam navlari yetishtiriladi. Mahsulotlar ichki bozordan tashqari qo'shni davlatlarga ham eksport qilinadi. Shu bois joylarda Avlod tajribasini ommalashtirish uchun seminar aynan ushbu hududda o'tkazildi. Viloyat hokimi va tuman hokimlarining birinchi o'rinbosarlari, lider tadbirkorlar va hokim yordamchilari, bank xodimlari va boshqa mutasaddilar ishtirok etgan tadbir avvalida so'z olganlar mazkur seminarni o'tkazishdan maqsad joylarda aholi uchun yangi ish o'rinlarini tashkil etish, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish. Bu borada hokim yordamchilarining faolligini oshirish kabi mavzularda fikr mulohazalar bildirishdi. Bu seminar nima beradi bizga? Seminar orqali bir mahallada xonadonning 1 yilda oladigan daromadini hisob daromadini o'rtacha hisob kitob qilib butun viloyat bo'yicha ko'rsatishni rejalashtirganmiz. Aynan Avlod mahallasining tanlanishi bu tumandagi namunali mahalla sifatida belgilangan. Bu yerda ko'proq aholi asosan yetishtiriladigan sabzavot mahsulotlarini yetishtiradi. Hozirda mahalla xonadonlardagi issiqxonalarni hokim yordamchilari lider tadbirkorlar tomonidan ko'rib o'zlariga tajriba orttirishyapti. Kelgusida har bir tumanda xuddi shunday seminarlar tashkil qilish rejalashtirganmiz. Bu seminarimiz birinchisi bo'ladi. Bunday seminarlar har haftada tumanlarda tashkil qilinadi. U tumanlardagi mahalla har mahallani drayveridan kelib chiqib, o'sish nuqtalarini belgilab, o'sish nuqtalaridagi mahsulotlarni 1 yilda aholi qancha daromad olishini butun viloyat bo'yicha tuman har bir tumanni alohida namuna sifatida ko'rsatib beriladi. Ishtirokchilarga viloyat mahallalarida faoliyat olib borayotgan hokim yordamchilari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusida bajariladigan chora-tadbirlar to'g'risida ham axborot berildi. Shundan so'ng Avlod mahallasida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha hokim yordamchilari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar hamda mahallada aholi xonadonlarida sabzavot mahsulotlarini yetishtirish borasidagi loyihalarning taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Avlod mahallasidan va boshqa tumandagi hokim yordamchilari ham kelgan. Ushbu Avlod mahallasidagi qurilgan ixcham issiqxonalardan tajriba olib, shu boshqa tumanlarda ham qo'llashga imkoniyat yaratib beradi. Kelgusida ham boshqa tumanlarda ham shu boshqa issiqxonachilikka ixtisoslashgan mahallalarda ham shu bulg'or qalampirini ertachi yetishtirib,
chet elga eksport qilinadi va daromadni oshirishga erishiladi boshqa mahallalarda ham. Masalan, bitta 1-4 sotix issiqxona qurish uchun 30 million xarajat ketadi. 4 sotix issiqxonadan o'rtacha 35-40 million daromad oladi bitta xonadan. Bitta bir mavsumda. Ikkinchi mavsumda keyin masalan may oyida may iyun oylarida bulg'or qalampirini yetishtirib tugaydi. Undan so'ng pomidor, bodring yetishtiriladi. Issiqxonadan tashqari masalan uyda o'tirgan ayollar bor, xotin-qizlar bor. Ularda tikuvchilik qilish istaklari bo'lyapti. Masalan shu tikuvchilik istagi bildirgan bir 15 ta ayolni tikuvchilik mashinasi olib berib, bir tikuvchilik sexi tashkil etib, u yerda ham ayollar banting ta'minlash ko'zda tutilgan. Seminarning amaliy qismi Avlod mahallasidagi xonadonlarda tashkil etilgan issiqxonalarni o'rganish bilan davom etdi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, mahallada jami 338 ta xonadon mavjud bo'lib, ularda 2153 nafar aholi istiqomat qiladi. Ayni vaqtda deyarli barcha xonadonda issiqxona tashkil etilgan bo'lib, ularda sabzavot mahsulotlari yetishtirib kelinmoqda. Muhimi mahallada ishsizning o'zi yo'q. Barcha xonadon egalari har qarich yerdan unumli foydalanib, o'zini o'zi ish bilan ta'minlagan. Oilaviy issiqxonachilik bilan shug'ullanamiz. Avvallari eski usulda kichkina dugalar qilardik. Undan endi ozroq daromadlarimiz o'zimizga yarasha ozroq bo'lardi. Hozir endi kattalashtirib, rivojlantirdik. Zamonaviy usulda kreditlar asosida qurib boshladik. Oilaviy o'zimiz ishlaymiz, 4-5 kishi ishlaymiz. Biz hozir 4 sotikka qilib rivojlantirganmiz hozir. Qurilgan. Asosan Belagor, Yubleni, Fish, Balgar, hozircha Balgar, bulg'or qalampir mahsulotlari. Keyinchalik bularni ham boshqa yanalarini rivojlantirish niyatimiz bor. Boshqa navlarni ham rivojlantirish. Hozircha bu navlarimiz Belagor navi hisoblanadi. Ham tashqi bozorga, ham ichki bozorga ketadi. Seminar ishtirokchilari ayni tajribani katta qiziqish bilan kuzatishib, o'zaro tajriba almashdilar va kelgusida avlod tajribasini o'z hududlarida ham joriy qilishni ish daftarlariga yozib qo'ydilar. Ishtirokchilar e'tiborini mahallada ko'chatchilikning hadisini olgan Eshpolat akaning issiqxonasidagi ish jarayoni tortdi. Bu yerda ko'chat yetishtirish bo'yicha katta maktab yaratilgan bo'lib, bugunda uni viloyat bo'yicha ommalashtirish choralari ko'rilmoqda. Eshpolat aka ham seminarga kelgan mehmonlarga ko'chatchilikning daromadi, uni parvarishidagi sir asrorlar bo'yicha batafsil tushunchalar berdi. 2017-yilda ko'chatchilikni boshlaganmi? Hozir bizga asosan o'sha avlod mahallasidan, agrofirmalardan, klasterlardan ko'chat zakaz chiqyapti. Hozir bizga mana ko'chat joyimiz yetmaganligidan har viloyatdan ko'chat zakaz kelgan. Hozir bizga yana bir 5 gektar, 10 gektar, 100 gektar tivlisa bo'lsa ham ko'chatga zakazimiz bor hozir. Asosan 2017-yildan boshlab hozir mana Balgar qalampiri ko'chati, unda Peking karami ko'chati bor. Bu hozir Uz Agro Leader degan Sarosiyoda eksport Rossiyaga eksport qilatgan firmani brokoli ko'chati. Hozir shunga 600 mingta, 550 mingta dona ko'chat ketgan 10 sotikka. Ular ham ko'chat yetishtirib Rossiyaga eksport qiladi hammasini. Mahsulotlarda ishtirok. Mahsulot tushirdi, Surxondaryoda yetishtiradi. Surxondaryoda yetishtirib Rossiya, bir Rossiya emas, MDH, Belarusiyagacha, daje Yevropagacha, Afg'oniston, Tojikiston hammasiga eksport bo'ladi. Ekadi, hammasini shu tomorqa xo'jaligiga ekiladi hammasi. Zakazlar qanday? Daromad qancha bo'lyapti? Daromad o'zi 700 dan 200 milliongacha bo'lyapti. Endi 50-60 million xarajati bor. Sof foyda. Endi bizga iloji bo'lsa, o'sha siz ajratilgan yerga nasos qo'yib, yo subsidiya ajratib suv chiqaradigan bo'lsak, u yerga ham teplitsa qurib, ko'chatchilikni rivojlantirmoqchimiz. Agar u yerda teplitsa qurib, ko'chatchilikni rivojlantirsa, yana qo'shimcha ish o'rni ochiladi. Endi 7 sotik joyga, 7 sotik joyga 350 ming dona ko'chat ketadi. 350 ming dona ko'chat. 350 ming dona ko'chatni kassetaga hisoblaydigan bo'lsa 350 ming dona ko'chatni sredni 600 so'mdan sotsangiz ham o'zi shuni o'zini hisobini chiqarib olasiz. 600 so'mdan sotilganda ham 200 millionga boryapti. Bu 10 sotik tiblisaga 550 600 mingtacha ko'chat ketadi bizga. 6 ta ishchi o'rnim bor. 6 ta ishchi o'rnim mahallamizning yoshlaridan, ayollar daftaridan olingan ishchilar. Ulardan 4 tasi oylik ishlaydi, 2 ta 3 tasi kunbo'yiga. Ba'zi bir kunlari kunbo'yiga ishlash uchun 25 tagacha odam ishlataman shu yerda. Doimiy ishlar mana doimiy ishlaydi shu yerda. Chunki biz bir yilda 4-5 marotaba ko'chat qilamiz. Hozir bundan keyin yana Bolgarskiy, pomidor ko'chat zakazlarimiz turibdi. Ular ishlaydi shu yerda. Chunki bizga ba'zi bir paytlar ishchi o'rni ham yetishmay qoladi. Ba'zi bir paytlarda
Yo, viloyatga qo'shni davlatlarga, vodiyga, Toshkentga, Turkiyaga hamma joydan ko'chat zakaz qilib, hammasini yetkazib beramiz. Hozir Qozog'istonda gul zakaz ko'chat zakaz bo'lyapti hozir. Bu klyonkani qizitmaydi, zanglatmaydi. Bu qo'yilgan yashil lenta qo'yilgani uchun klyonka ko'proq turadi. 3 yil emas, 4 yil turadi. Har bir tumandan bittadan o'sha Bolgarskiy pomidor yetishtirishga ixtisoslashgan ko'chatchilik lider tadbirkorlarimiz bor, hokim yordamchilari bor. O'shalarda kak shu haftalik qilib sizdan ish o'rganib, o'zining tumanida buni joriy qilish masalasini joriy qilamiz. Shunga kelishsak. Bu yerga keladi, o'rganadi. Xo'p, mayli. Oshiq dalaga bug'doy bilan makka ekib qo'yadi, yo oshqovoq ekib qo'yadi. Misol uchun hamma rayonni borib ko'rganman. Bandixonning yerini ko'rsangiz, gektar bug'doy sepib qo'yibdi, oshqovoq yeb qo'yibdi. Yeksin, Bolgarskiy, Pekinga yeksin, qancha karam yeksin, brokli yeksin. Foydasi bor, uni sotadi, Rossiyaga eksport qiladi. Xalq yaxshi yashaydi. Rossiyaga borib ketish kamayadi keyin, o'zining tomorqasida ishlasa. O'sha uchun mas'ul xodimlar o'shaga e'tibor bersa, ertaga ancha rivojlanish bo'ladi. Seminar yakunida ishtirokchilar Avlod mahallasining 30 gektar yer maydonida tashkil qilinadigan katta issiqxona loyihasi bilan ham tanishdi. Yaqin kunlarda bunday issiqxonalar barcha tumanlarda tashkil etilishi bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Tomchilab sug'orish bo'ladi. Havuzlar qilingandan keyin 10 sotik Tbilisiga 10 sotikdan bo'linadigan bo'lsa 4000 dona Bolgarskiy ko'chat ketadi. 4000 dona Bolgarskiy ko'chat ketgandan keyin har tub Bolgarskiy 1 kilodan hosil berganda hisoblan qancha bo'ladi? 8 tonna. 1 kilodan hosil bersin, 8 tonna hozir. O'sha 8 tonnani premierni 10 mingdan chaqing. 10 mingdan. Xo'p, mayli boringki 8 mingdan chaqing. 8 tonna. 10 mingdan 80 million bo'ladi. 10 sotikdan o'rtacha minimum hisobda olganda. Har bir tub Bolgarskiy hisoblanadi hosil. Har bir tub kvadrat ketadigan bitta tub Bolgarskiyga misol uchun bitta ko'chat 1000 so'm bo'ladigan bo'lsa, 1.5 2 minggacha bitta ko'chat puli sotib olinishi. Unga ketadigan oziqa, o'g'it, azot, go'ng har bir miqdori shu bilan bitta ko'chatga qilinadigan bitta dona ko'chatga qilinadigan xarajatning o'zi 2000 so'mga 2.5 ming so'mgacha boradi. Endi hisoblab ko'ring. 2.5 ming so'mga bitta Bolgarskiy bo'ladigan bo'lsa, bitta Bolgarskiy bir tubi 1 kilo hosil beradigan bo'lsa, endi 10 ming so'mdan hisoblang. 2 kilogacha. Bir tubi 2 kilogacha hosil beradigan bo'lsa, endi o'zingiz miyangizda kalkulyatsiya qilib ko'ring o'shani. Xo'p, mayli 1.5 kilo qiling. 10 mingdan premiya sotganingiz 15 ming so'mga 2.5 ming so'mlik 3 minglik ko'chat 15 ming so'mga aylanyapti. Ana endi o'zlaringiz hisoblab olasiz uni. Bundan buyoqa mana shu yerda mana hokimiyat tomonidan o'sha hokim yordamchisi tomonidan misol uchun xalqqa yordam berilyapti. Asosan mana ajratilgan pul bank, Agrobank tomonidan berilib, har bir xonadon issiqxona. Keyin kelib o'sha kim mehmon bo'ladigan bo'lsa, kelib o'sha etapni o'zlaringiz kuzatishlaringiz mumkin. O'zingiz kuzating, misol bitta vakilingiz bir tub Bolgarskiy pishkinicha. O'sha paytda Xudoyberdi aka aytgandek, agar 15-may, 20-mayda kelsalaringiz, o'sha biz seminar qilgan joyda yorib yurolmaysiz. Furalar ochilibdi, Qozog'istondan, Rossiyadan kelgan. Hammasi eng zo'r tomoni, siz biling, eng zo'r tomoni eksport. Chet eldan pul kirish, eksport. Endi ichki bozorimizga ham ma'lum miqdorda yetkazib beramiz, lekin asosan eksport. Qozog'iston, Rossiya, Belarusiyagacha, balkim agar Yevropagacha ham chiqishi mumkin. O'zi misol uchun prezidentimiz ham aytayapti, eksportni rivojlantirish kerak. Qayerda eksport bo'lsa, shu yer rivojlanadi. Qayerda eksport bo'ladigan bo'lsa, shu yerga pul keladi. O'sha uchun har bir xonadon, Avlod mahallasida har bir xonadon tadbirkor. Hech qanday bekorchi yo'q. Har biri ishlaydi. Yosh bolagacha, даже maktabdan kelgandan keyin har bir xonadon o'zi issiqxonasi bor xonadon bekorchi bo'lmaydi. Umuman olganda mazkur seminar barcha uchun manfaatli bo'ldi. Belgilangan rejaga ko'ra kelgusida barcha tumanlarda ana shunday seminarlar o'tkazilishiga kelishib olindi.